Assalomu alaykum, sevimli azizlar. Qanaqalar, yaxshimi? Obdan turibsizlar. Bugun biz o'qiyotgan Qiyadagi ovchining Ahuzari nomli kitobimizning davomini o'qishni davom qilamiz. Bu kitob Qirg'iz yozuvchisi Chingiz Aytmatov bilan Qozoq shoiri Muxtor Shahonov mushu ikki kishining suhbati asosida yozilgan bir kitob. Oldingi babda biz shu Bavirjon Momishniki, ya'ni xuddi bizning G'ani Baturga o'xshash dangliq Batur ekan bu. Shu haqidagi paranglarni anglagandik. Hozir davom qilamiz. Aytmatov. Manasning 1000 yillik to'yiga talasga ketayotganimizda Jambul shahrini kesib o'tmadikmi? Oblastning shu chog'dagi hokimi Ömürbek Baykeldi o'zi bosh bo'lib, shaharning ko'zga tashlanadigan yerlariga Bavirjon Momishning hikmatli so'zlarini qavatlik imoratlarning egizligida qilib chiroyli yozdirib qo'yibdi. Bu ko'rinishlardan ixtiyorsiz so'yinib ketdim. Shahonov. Bir qism Bishkekdagi Qozog'iston elchixonasida Amerikalik yosh olim Din Boyer keldi. Ikkalarning orasida bo'lgan kelishimli suhbatda u bu yil sizning elingizning olimi Cho'qon Valixonov Qirg'iz dalasiga sayohatga chiqib Ko'katayxonga berilgan oshni yozganligiga 140 yil to'shidi. Buning ilmiy ahamiyatga ega voqea ekanligiga qil sig'maydi. Qandaq tayyorlik qildinglar, dedi rostimni aytsam, qattiq o'ylab qoldim. Okeanning oq tarafidagi bir yoran Cho'qonning ilmiy meroslarini shunchalik qadrlaganki, u qadrlik olimning ilmiy asarlarini, sizgan rasmlarini o'z fikr xayolidan o'tkazib, Cho'qon kezgan issiq ko'l quchoqlarini, qizil o'nkir bo'ylarini, Manasning bozg'in to'piligini piyoda chorlab, tüp çatqalını suratga tortgan. Shundoq qilib, u buningdan 1,5 asr burun 21 yoshli qozoq olim sizgan Çatqal surtining asl nusxasi bilan bugungi qiyobatini selishtirib tadqiq qilgan. Aytmatov. Muxtar. Cho'qon bola vaqtida cho'nglardek natija yaratgan. Manasdek ulug' doston butkul Turkiya xalqlariga o'rtaq meros desakmi, yana uning oxirgi egasi Qirg'iz xalqi. Bu tugamas xazinani tunji qatim qog'oz yuziga yezib, uni Yevropaga tunutgan kishi Cho'qon. U chog'larda bu ish chet el qavmiga nisbatan Turkiya xalqlar eg'iz adabiyotidagi Misr al-Ihromini kashf qilganga barobar edi. Cho'qon shu safarida tüp yaylig'ida o'ltirdigan Qirg'iz kuychisiga yo'liqib, kunli xotirasiga mundaq jumlalarni yozgan. Bugun menikiga bir Qirg'iz kuychisi keldi. Manas dastonining bu shu bir bobi hisoblanadigan Ko'katayxonning ishi degan nazmini mushu Qirg'iz shoirining aytishi bo'yicha yozib oldim. Bu qog'oz yuziga tunji bo'lib yozilingan Qirg'iz so'zi bo'lsa kerak. Nazmini rus tiliga tarjima qilyapman. Sharqshunos olimlarni tonilmagan til bilan tonishtirish uchun qisqacha lug'at tuzish o'yim bor. Harbiy tekshiruvchilarning tarkibidagi yosh Cho'qonning Qirg'iz xalqining eg'iz adabiyotiga, madaniyatiga, turmush odatiga ko'ngil bo'lib, muhabbat bilan qarshida qarindoshlik tuyg'u yo'q deb kim ayta oladi? Mayadagi Cho'qon Valixonov 6 shahar maktublari degan kitobni yozgan kishi shu. 6 shahar maktublarini nurg'unlar nima qilgan bo'lsa kerak, shu 1900-yillardan keyin oldingi asrning oldingi yarmidagi diyorimizga oid bo'lgan ba'zi xil ko'p voqealik tarixlarni Cho'qon Valixonovning 6 shahar maktublari degan kitobidan ko'ra olamiz. Cho'qon o'zi yozib olgan Ko'katayxonning ishi degan bobini ruschaga tarjima qilib, 1861-yili Rossiya podshohlik jug'rofiya jamiyatining ilmiy kengashida akademik Simonov Tianshanovskiy boshchiligidagi mashhur rus olimlarining muhokamasiga qo'ydi. Keyin mushu yig'in to'g'risida atog'liq olim N.Y. Vasalovskiy Cho'qon rus tilini naqadar moyillik bilan qo'llangan, qirg'izlarning xalq dostonini oz so'zga ko'p ma'no singdirib, go'zal ko'rkam ifoda bilan esil tarjima qilgan deb ishtiyoq bilan yozgan edi. Shahonov. To'g'ri deysiz. Dostonning bu bobi va qirg'izlar to'g'risidagi tadqiqot maqolasi Cho'qon Valixonovning Jung'ariya o'chirliklari bilan birga 1861-yili german, ingliz, fransuz tillarida nashr qilindi. Shunday qilib, ulug' olim Manas dostonini tunji qatim dunyo sahnasiga elib chiqdi. Musha kelgan vaqtida bular o'zininki olimlarini, kitoblarini shundoq maqtab shu paranglarni qilishyotadi-ku. Bugun men Turk tillar divonininki 1984-yili nashr qilingan 3 tomini
bir ko'z yugurtib chiqdim butun 3 tomiga. Әмді Мәхмүд Қашқарның лұғатчылык ұслубы, Мәхмүд Қашқарныңки o tədqiqatdakı çonqurluğu, Мәхмүд Қашқарның onunğdakı işlətgən tili və tanlagan nəzmləriningki fasahatligiga haqiqatan hayron qaldım. Yana bir qaytam. Burun ilqi mındaq u yerdə, bu yerdə mancını bab mancını şəkildə oquymiz. Andan həmmisi bütün ilmi maqaladakla bir xil şəkildə bolğandikin mən manda başdan axır besib oturub oqub baxmagan. Bugün unda oqudum deyishki bo'lmaydi, lekin bir narsani izlab bir boshdan ko'z yugurtib chiqish jarayonida hayron qoldim. Mushu asarni ro'yobga chiqargan, bugungi kunimizga ulashtirgan, Mahmud Qashqarning qabrisidan tortib tug'ilgan yerlarigacha, tarixigacha va mushu kitobningki turli nashrlarda turli tillarda nashr qilinishga bo'lgan bu jarayonlardagi har bir kishi bizningki cho'nqur hurmat bilan yod etishimizga, tonishimizga, ulardan o'rganishimizga arziydi. Undan boshqa Qutadg'u bilik. Qutadg'u bilikning 1984-yili nashr qilingan nusxasini o'qiyapmiz hozir. Shu o'ylab qoldim men. Mau Qutadg'u bilik bilan Qutadg'u bilikni keyingi qitimda shu kitoblar qatorida o'qisak bo'ldi. Yoki bo'lmasa bu ovozli asarlar bor, lekin maqsad meyada men ham shu menga ergishib YouTube kanalimdan kitob anglayotganlarga nisbatan o'zimizning taklif fikrlarimizda bir xil kitob anjumani shaklidagi o'qish jarayonida birsi bizningki ro'yimiz oziqlanadi, yana birsi tilimiz texmi ravon, go'zallashadi va asliga qaytadi. Bu yerda deyishimda mencha men shaxsan o'zim elib aytsam meningki ana til, Uyg'ur tili saviyam burunjiq yaxshi deb o'ylayman. Hozir chet elga chiqqandan keyingi saviyam tushib ketgandek bir xilchu. Shuningga da'vatqanim biz menkim bak qaltis kishilarimiz, bak qaltis miroslarimiz bor. O'sha yoqda shundoq maxsusiylik bir xil ommabop tadqiqot maqolalar, tadqiqot kitoblarimi jiq, lekin ommabop tanishtirish xarakterdagi asarlar, maqolalar ko'plab o'tirg'i chiqishi yoki filmlar ishlanishi, hujjatli filmlar, belgesel deb qo'ymizga turkchada. O'sha narsalar o'tirg'i chiqish kerak ekan. Aytmatov. Nimali degan bilan Cho'qonning qisqa umri siz sir asroriga to'lib toshgan. Mundaq bir uchurni Dostoyevskiyning ayoli Anna Grigoryevaning xotirasini o'qigan edim. Cho'qon Valixonov bilan do'st bo'lgan ulug' rus yozuvchisi Dostoyevskiy Cho'qon o'lib ketgandan keyin tong oldida tush ko'rdi. Tushida Cho'qon ikkisi Ertish daryosini bo'ylab yaqin suvni tomosha qilib paranglashib yurgidek. Bu Dostoyevskiyning bo'ytaq chog'lari bo'lib, hayotdan zarba yeb azob chekib yurgan bo'lsa kerak. Yosh o'lib ketgan do'stining tushi kirganini yaxshilikqa o'rib, shu kuni o'zi oshiq beqaror bo'lib yurgan Anna Grigorieva Sintikanaga eg'iz ochadi. Uy o'chaqliq bo'lgandan keyin ikkisining to'lim inoq, to'lim ejil bo'lib o'tganligi tarixda ayon. Men mushundaq ayolga erishganim uchun Cho'qonga ko'p qarzdorman deb Dostoyevskiy Cho'qonni og'zidan tushirmaydi ekan. Bu qiziqarli emasmi? Shaxonov. Cho'qon ko'z yumgandan keyin olimning 11dagi kadet korpusida. Kadet korpusi degan podshohlik Rossiya zaminidagi askariy maktabkan. Billa o'qigan do'sti Geni Putanin Cho'qonning momisi Oyg'onimning Burkut tumshuqidagi o'rdisiga aloyitan berib, dadisi Chingizning yeniga o'lim patisi qilib tasalli etganligi, ko'ziga yosh elib hasratlanganligini tadqiqotchilar yozdi. Cho'qonning 11 Peterburg muzeylarida qolgan qo'lyozmalarini tepib, nashr qilgan akademik Neye Vaslovskiy edi. 1865-yili Cho'qon 29 yoshida olamdan o'tgandan keyin oradan ko'p yil o'tib do'stlari uning qabr beshiga marmar toshdan belgi qo'ydi. 1917-yili iymoni yo'q bir munofiq mushu qabr teshini ikkiga bo'lib, yog'inchoq yasab shaharga olib sotmoqchi bo'ladi. Biroq maqsadiga yetolmaydi. Sizga mushu tosh to'g'risida Cho'qon bilan Dostoyevskiyning do'stligi haqida bir ballada o'qib beray. Qabr teshining xislati yoki ta'tirga tepish qonuni. Sizga oshiq beqaror ekanligimni yo'shirmay aytqim keladi. Men hech qachon va hech kimga hatto bir tuqqan akamga shundoq sezgi bilan ichikib ketmagan emasman. Fyodor Dostoyevskiyning Cho'qon Valixonovga yozgan xatidan.
Do'stim Fyodor, bu xat oxirgi xetim. Oxirgi tiniq, oxirgi dam kelmekdə yaqin. Odatda ayırılmaz oq qorani. Pichirlashlar bir ozga to'xtab qilib, to'p-to'p bo'lgan do'stlar bosh egib, әтә meni qabristonga elib borar. Vijdonliqni o'limim yo'l o'yga solsin. Bekor ketgan el yurtning qudrat kuchini. Meni ko'mish orqali o'z millatining umidini ko'mginni nadin bilsin. Meni ko'mish orqali o'z millatining umidini ko'mginni nadin bilsin. Tepilatdi shuhratimning xaridori. Yolg'on yig'a, yolg'on munglar ketsin neri. Bu xat sana yetkucha do'stim Fyodor, o'sar qabram ustiga o't kunsiri. Kerak chog'da koyib qilib azar yana. Yetkizdim ko'p qonung'umu, zamong'umu. Menmu sening oshiqingman oldin ortiq. Adoq qadam atalgandır bir sangala. Mushu yolg'on dunyoda ko'p daryolar bor. Kökke uçqan oqqanat oqqolari bir eldan bir elga kesib o'tgan, boyliqni talay elga berib ketgan. Erkiga bo'ysundurolmay, egdirolmay, jahongir qaro kuchlar hushi ketgan. Gar bulab talab lashkar tatqan bilan, ta'tir mijoz qapoq turgan bilan xilma-xil, olamga beqib to'liq quvvat bilan, o'ynash qili bo'lmas botirlar bilan. Ulug' odamlar ulug' daryoga o'xshash, ulug' daryolarim. Kim bor sana teng kelalaydigan? Do'lqiningni teran so'rab chalg'iding. Do'lqiningda uzilmisi bandalar, anda sening gunoying qancha ko'z nurim. Mayli, ular juritingni bilolmas. O'pcho'rangda hasad bilan to'r to'qar. Iqtidori holsizlangan o'z emas, boshqalardan ko'radigan bayqushlar. Narxi ulug' qaysi damda do'stlikning? Fariz anga har kim beshin egishga, bir kishini cheksiz suyish orqali bo'ladi ekan butkul elni suyishga. Baldır uyg'ondim, baldır kuldim. Xushtor edim o'zing bilan ko'klashga. Biroq hattigina qisqa keldi bu umrim, yetmay qoldi ko'klashlarni ko'makka. Matay tig'i turar ana sus kulib, oy qaradi tatliqini naz qilib. Qandoq go'zal, qandoq beg'am subichaq, yulduz yanar bir shumliqni sezgandek, nafas ilib sapovodin oxirgi bir navbat. Mangulikka ko'zin yumdi cho'qonim, oyoqlashmay qoldi xat. Ta'tir kelgan qismatmu yo asrmu? O'g'uzdek sap qironiga yetganda, 29 yoshga kirganda, jon darxi ana shundoq kesildi, cho'qon boqiy hayotini boshladi. Eng yaltiroq yulduzidan ayrildi, anqov qazoq osmoni. Yillar uzidi, eski to'zidi. O'tgan yillar yo'qtolmas san'atni. Bir chog' umbi turmisining tutqini, Fyodorning danqi tarab olamga, cho'qon yotgan oltin makon kangdala, talay-talay to'y bayramga bo'lendi. Shuning bilan putirishga bo'ladigan naqshangni. Vaqt qancha, yo'shirg'ancha o'lmagan. Biror ishqa yo'liqmasanglar bo'lg'ini. Tinchlikda ko'rinmaydi balo qazo. U vaqa taqdir ta'lim dastoni. Nurg'un yillar cho'qonning bir to'p o'rus do'stlari uning ulug' ruhiy buliqidan arzulab, tavob qilib ulug'larni qaytilab, oldiritib ashu Toshkent shahridan to'pilikda bozg'an uni yangritib. Mermer toshdan belgi tiklab o'rnatibdi boshiga, do'stin duo ashuda. İzzatlikka izzatsizlik yamashdi. Aradan bir alvasti. O'g'irliqchi kiravilib qabriga, ashu toshni ikkiga bo'lib, yog'inchoq yasab, satmoq bo'pti shaharda. Makkorlik degan yomon-da. Nimani bilsin, sho'ri qurg'ur sarang chig'ida, taqdir sapti uningga o'zi yemchuk qamoqni. Mermerni buzar chog'da, tosh kiribdi ko'ziga, tanglar tang'a ulaşmay, kesel davo tapmapti, qonga to'shib ko'zlari, ishib toza shelvarab, ko'p o'tmasdan attangay, qaro yerga yo'l opti. Naq shu yili ko'klamda, Matay tig'i yiningdagi ko'k belgiga, qo'nib uchqan bir oqqu, Peterburgning osmonidan o'tganda, shu oqquning munga patgan kuyidek, mungluq xabar Fyodorning qulig'iga yetganda. Shafaatdan sug'urilgan yuragi, bildiribdi do'stga oshna tilakni,
Uluqqa qo'l tanlagan sig'mas elning qalbiga, xo'p bo'libdi u aqlsiz eshakka. Debdi dono g'azab bilan bor ochig'ini pesh qilib, do'stni eslab, ko'zlariga yosh elib. Nechun son sanoqsiz qismatlari hayotning, nomus ketsa qatori tanmu o'lar bedavo. Xosiyat bor olamda qanotmi bir mo'jiza, haqdan qassang yaqinsan abadiylik mamotqa. Nurg'un yo'chin qiliqlar bir jon ichra ko'milgan, u tabiat mezoni ilm tahi yashmagan. Ko'nglimga sal jin kirsa shu xislatlik qonunga qarshi qadam oldimmi deb izdirob chekiman. Ma bu she'rkim, bu she'riy tarjima. Amniyatda tarjima degan gap shuna bir narsa. Tarjima takror ijodiyat jarayoni. Boshqa bir tilda yozilgan narsani o'zimizning tilga, masalan, bu kitob qirg'iz tilida yozilgan bo'lsa, qirg'izchadan uyg'urchaga o'rish. Va yoki bo'lmasa, turkchadagi bir narsani uyg'urchaga o'rish. Va yoki xitoychadagi bir narsani uyg'urchaga tarjima qilish, o'rish. Bu jarayon amniyat takror ijodiyat jarayonidan iborat. Shu bir kitob bor. Tang nazmlaridan 300 parcha deydigan. Kim tarjima qilgan bo'lg'aydi, hozir esimga olamadim, ammo ashningda ajoyib güzel. Masalan, bizningki shu o'rta maktab, mayli to'liq o'rta maktab bo'lsin, mayli to'liq o'rta maktab dars kitoblari kirgizilgan. Mayli shu Li Bei deymiz, Du Fu deymiz, Xitoy klassiklarininki she'rlar bo'lsin yoki dunyo adabiyotidagi taniqli she'rlar yoki asarlar bo'lsin. O she'rni xuddi bir Uyg'ur yozgandek yiliq vazn, turoq, qofiya, dal tushgan. Oshda. O tarjima amaliyotda xuddi yangidan bir she'r yozgandek. Ishmoning tarjimasini hamda men mubak bunchuvlar. Men xili yomon emas, hamda tirishib o'qiyman she'rni. Churt udarini yoki nemisini balkim hamda chochmi she'r deb qo'yib turaylik, shundadir. Asli buni shundoq rasmiy ishlagan bo'lsa, vazillik bir she'rga aylantirib etgan bo'ldi. Buni yo chochmi she'r des emas yoki vazillik she'r emas, udula shundoq tarjimsal udulab qoldi. Shu she'rning tarjimasiga kerak ishlash kerak ekan topdi. Şuna ilaqa tarjima odatdagi ish emas amaliyotda. Tarjima uchun masalan ba'zilar deydi ikki til o'tirsak, masalan turkcha va uyg'urcha tarjima bo'lib qolsa, nurg'unlar turkchani yaxshi bilmay ham tarjima qilsam bo'ldi deb o'ylaydi. Tarjimada ikkili tilni yaxshi bilish kerak. Texi siz tarjima qilmoqchi bo'lgan tilni texim yaxshi bilishingiz kerak. Shu tildagi gapni yana bir tarjima qilayotgan tildagi, masalan turkchadan deyli bir tal kitobni tarjima qilyapmiz deyli, masalan Yashar Kamolning bir kitobini uyg'urchaga tarjima qildik. Bu yerda Yashar Kamolningki shu jumlasidagi har bir so'zlarda keladigan nahni uyg'urchada fasahati bilan elaqadek udul yoki noiti soyi shaklda o'lik tarjima qilib qo'ymasdan, shundoq uyg'urchadagi shu so'zningki dal ifodalab bera oladigan yana bir so'zni tepib tarjima qilish oson ish emas. Shuni bu yerda asli masalan boshqa tillardan uyg'ur tiliga tarjima qilmoqchi bo'lgan mayli adabiy asar bo'lsin, mayli ilmiy asar bo'lsin yoki muhokamalik asarlar bo'lsin, bularni tarjima qiladigan tarjimonning uyg'ur tili saviyasini alohida yaxshi bo'lish kerak, ifodalash kerak ashni. Bo'lmasa til mushtaq bu yan qisib ketadi. Aytmatov. Kishining har bir qiliq harakati turmoq, hatto yaxshi yomon niyati, o'yinning so'rqi bo'lmay qolmaydi. Bu mushu quyosh kishilarining yoshirin ravishda lavzi-lavziga uyg'un bo'lmagan holda qaysi tarzda yashayotganligini tushuntirishga bog'liq ulug' yakun. Shaxonov. Zamonimizning ulug' kompozitori Dmitriy Shostakovich Zamanımızın ulug' kompozitori Dmitriy Shostakovich Rossiyaning kompozitori ekan, ijtimoiy faoliyatchi va Sovet ittifoqining xalq artisti. Vafot bo'lganda Musiqa hayoti degan jurnalda san'atkor siymosini eslab degan eslamangiz e'lon qilindi. Bu qisqa yozilgan eslamadan bir-biringlarni nihoyat cho'nqur tushunib, do'stlashib o'tganliginglarni bilgili bo'ladi. Aytmatov.
Onun bir simfoniyasi Dmitri Shostakovich deb boshlanadi. Aşı muzikani anda-sanda anglab qalsam, ulug' kompozitor bilan diydorlashgan, sirlashgan chog'larim esimga tushidi. Dastlabda Shostakovich bilan Moskvada Lenin mamlakatlik mukofot oldigan chaqda hay'at binosida uchrashgan. Tovardovskiy ikkisi ig'ir qadam tashlab paranglashib kelayotgan ekan. Aleksandr Toxonovich meni ko'ribla. Dmitri Dmitrovich, tanishib qo'ying. Biz gapini qilgan Aytmatov degan yigit mushu bo'ladi, dedi. Shostakovich chiroyimga bir qaradi-da, intayin mehribonlik bilan kulimsirab, tanlagan qo'limni yumshaqqina qisdi. Shuningdan boshlab hay'at yig'inlariga birga qatnashib yurdik. Shostakovich so'zlaganda doim siyosatning ketminini chopadigan asarlarni chetga qavroq, bədilik yuqori əsərlərini qanat ostiga ilib so'zlaydi. Fikr ko'z qarashlarimiz doim bir yerdan chiqadi. Bir qitim parangimiz Shekspirga markazlashdi. Aramizda Gamitlar bilan Ler podsholar. Bular shu Gamit va Ler degani Shekspirning asarlaridagi bosh personaj ekan. Barli bo'ladigan Shekspir mangulik deb Shostakovich gapni bugungi insonparvarlik masalalariga burvidi birdilla kompozitordan. Yangi Shekspirning dunyoga keldiganligiga ishonchingiz bormi? Deb savol qo'ydi. Shekspir o'zi bo'lmagan bilan uningga o'xshash boshqa bir donishmandning dunyoga keldiganligi cho'qim. Mening buning gumonim bor. Lekin men ishonaman, dedi kompozitor o'z fikrini quvvatlab. Yangi Shekspirning dunyoga kelish mumkinchiligi hozirgi zamonda imkoniyat nihoyat cho'ng. Aniqki, odamzod bolasi yaratgan har qanday asarlarda personajlarning har tarafdan kamolatga yetishi mumkin emas. Mayli qachon bo'lsin, ulug' talant egalari paydo bo'lib, dunyoni san'at qudratiga qoyil qilib bosh egdirolmay qolmaydi. Men bu so'zga ixtiyorsiz qoyil bo'ldim. Chingiz, dedi u menga yana. Sana yetadigan ikki talabim bor. Birinchisi, qahramonlaringning dunyo haqidagi falsafiy ko'z qarashlarini qo'lingdan kelgancha tirildir. Ikkinchisi, sanoqliq umringning har bir minutini hisobla. Ijtimoiy ishlarga ko'p vaqtingni isrof qilyapsan. Bu mendan olganda mening muqoqshab yurganligimni bilasan-ku. Klassikning atalarcha nasiyatini hayotning tuman to'lqinlari bilan elishib yurib, o'rindiya oldimmi yo'q, buni hayotning o'zi namoyon qiladi. Shaxonov dunyoni muzika bilan tavratgan Dmitri Dmitrovich bilan dastlab qanday tanishganligini Yevgeniy Yevtoshenko mundaq bayon qildi. Mush chet ellikning ismlari menga shunday ta'sir to'xtaydi. Kitob o'qishni bak yaxshi ko'rdim, lekin mush ismlarini deb bo'lolmaylam, klassik asarlarni o'qib bo'lolmaylam, yerib qolatdim. Meningdim hozir. Dmitri Dmitrovich Yevgeniy Yevtoshenko mundaq bayon qildi. 1963-yili ko'klamda muzikat bizning uyga telefon berib, telefonni olgan ayolimga "Besaramjon qilganimni kechiring, biz siz bilan tanish emas. Men Shostakovich Yevgeniy Aleksandrovich uydamikin?" debdi past ovozda. Uyda, ish ustida, hozirlik chaqiray. U nim deganingiz? Asar yozadigan odamning fikrini bo'lmayli. Men boshqa chog'da telefon beray, deb xijil bo'layotganda telefonni qo'limga oldim. Ashundaq ulug' insonning mening bir parcha she'rimga ahang yozg'isi kelganligini, shunga ruxsat so'rab telefon bergan ovozi menga qulog'imda qoldi. Bu kichikina ko'rinish ulug' kompozitorning yuksak insonparvarligi bilan kichik fe'llikni namoyon qilib berdi. Hozirmi ikki misra qurashtirilsa, bu so'g'onga orom bermay, ishlayotamsan, dam ilayotamsan, chatqo'yiq chalvoqqa bezanglik qilib fikringizni bersangiz, oq yo'l tilsangiz deb oldirtib turadigan ba'zi bangvash yoshlarni ko'rganda, ayni chog'da tanqischilikda qolgan Shostakovichning nuroniy qiyofati ko'z oldimga keladi. Aytmatov. Bir qatam Shostakovich meni Gorkiy ko'chasidagi uyga mehmonga chaqirdi. O'ltirishqa atog'li kompozitor Qaralayev qatnashdi. Keng zalning to'rida 4 muzikat uy egasining 14-chi to'rt o'zgarishli kuyini o'rindamoqda edi. Odatda yuzidan nur to'kilib turadigan Shostakovich endi qopqini turib, xuddi uyultashdek o'ltiradi. Yanida o'ltirgan mangamo so'zligini yo'q. Chelinayotgan muzikadan rozi bo'lmay beshin chayqayotdi. Qaralayev bo'lsa ikki ko'zini paqirtib, chelinayotgan muzikaga shuncha kirishib ketyotdi. Muzikasining mazmunini so'rganimda, ochiq aytmoq qiyin, faqat his qilish kerak deb javob berdi. Muzika oxirlashganda Qaralayev muzika naqadar tugamas sezgu deb Shostakovichni chin qalbidan qutlug' qildi. Ilhomlangani va hayron bo'lgani shunchalik o'tdek yenib turgan edi. Kompozitor hurmat yuzidan bosh egib qo'ydi-da, qo'pol alfozi bilan:
Orundaş texi öz pellesiga yetkeni yo'q. Köp yerleri yüzeki. Nimancha tiz chilivatdinglar deb muzikantlarga qattiq eskartish bergil turdi. Qaralayev tangliklik qilib, kompozitorning ba'zi ochiq so'zlarini yumshatib, muzikantlarning ko'nglini ko'tardi. Oxirgi 4 o'zgarishli kuyni qayta anglashga o'ltirdik. Odatdagi turmushda yuzi tuvan, kichik P.L. Shostakovich ijodiyatga kelganda o'zigimi qattiq qo'l deb hayron, nimanda qattiq qo'l deb hayron bo'ldim. U kishi o'z ishlaridan shundoq ruh bilan umidlanadi. Shu yili yozga yaqin kompozitorning rafiqasi Irina Antonovinaning uyga telefon berib, Shostakovichning kesli ig'irlab ketganligini, Qirg'iz tog'larida o'sadigan issiq gul yildizi degan dorilik o'simlikni tepib berishga yordam qilishni o'tinib edi. Talasdagi do'stlarim bilan tuqqanlarimga darhol tog'larni oralab shifoliq yildizni izlanglar deb xabar qildim. Ular oradan bir hafta o'tmayli dori yildizni qo'limga topshirdi. Men uni shu kunla Moskvaga mangdirdim. Oradan ancha uzoq o'tmay biz Shostakovichning dachisida to'lim ko'ngillik jam bo'ldik. Kompozitorning 2 qavatli dachisida bir kichik lift bor edi. Mening kichik o'g'lim Asqarni kompozitor o'z qo'li bilan yetlib liftni tunishtirib, yuqori tuvan ko'tarib o'ynatdi. Atrofimizda bolalarning ko'ngilli kulgisi, cho'nglarning gulguli kelgan hazil chaqchaqlari. Nimsini aytay, u bir esil oqshom edi. Lekin bu oqshomning ulug' san'atkor bilan birga o'tkazgan eng oxirgi sirdishish, ya'ni vidolashish oqshom ekanligini kim bilsin? Turmushdami, ijodiyatdami, dengizning qo'sh tomchisidek birlik topgan Shostakovichning menga avatgan 2 parcha xatini eng qimmatli eslik sifatida tavarruk qilib saqlayapman. Xatning bir parchasini kompozitor Elvida Gulsari nomli postni o'qigandan keyin yozgan edi. Ikkinchi xatda og'riq qilib, Qo'rg'on oblastidagi Yilzarovning doktorxonasida yetib davolanib o'tib, Oq kema nomli postim Oq kema emas, Uyg'urchaga Oq paraxot deb tarjima qilingan. Bu kitob Uyg'urcha nashr qilingan. Men Oq kema deb qo'yibdi. Chingiz Aytmatovning Oq paraxot nomli postim haqida to'liq rozimanlik bilan fikr bergan edi. Bu Shostakovichning oxirgi salimi edi. Uyda o'zim yolg'iz qolgan chog'larimda Shostakovich asarlarining biri qo'limga chiqib qolsa, yuragim selib ketadi. Hayotga bo'lgan cheksiz umidvorlik bilan ro'yitining pokizligi Shostakovich dunyosining shakllanishiga boshqacha alomatlar edi. U ro'yi xazinasini cheksiz mo'l, yotqimi, yaqingimi yaxshilik qilishga tayyor turadigan kichik P.L. kishilik munosabatda ravurs, esil odam edi. Hey dunyo, hey desakchu. Bugun mishagicha o'qayli. Bu paranglarni anglasak, haqiqatan insonning havasi keladi. Yozuvchilar orasidagi o'zaro shundoq do'stlik, bir-birini qo'llash, asarlarga shundoq do'stona fikr berish. Bu bek go'zal bir ish. Yerimchilik subek saloqlaydi deb ba'zida kitobning qo'lga aylanib ketish deymiz. O'zi o'qib olgan ma'lum bir nazariya yoki o'zi ishongan ma'lum bir ijodiyat yo'li, ma'lum bir hodisa shularni eng cho'qqiga chiqarib mening eng to'g'ri deb boshqalarnikini qabul qilolmaydigan yoki bir xil har xil sabablar bor. Shu tufayli ilmiy holatdagi tanqidchilik, obzorchilik bo'lmay bir-biriga nisbatan jidal majra yoki ko'ngilsizlik paydo qilgan avvallar bo'lgan ishlar bo'ldim adabiyot sohasida. Bu yerdagi bu suhbatlar haqiqatan kishining qalbini illatadi. Bizning boshqalarning yozgan asarlariga nisbatan ilhom madad berish, ilmiy qarash, mayli yozuvchi bo'lsin, mayli uningga baho berguchi bo'lsin, ikkilisining o'zaro baholarga va tanqidga qabul qila oladigan shaklda turishi, tayyor bo'lishi intayin muhim. Bugun mishagicha o'qidik, davomli o'qiymiz. Hammanglarga xayrli kunlar nasib bo'lsin. Allohga omonat.